o'rtaroq bir xonadonning orzu havasli kattakon to'yidan hashamatliroq bo'lib o'tgan fotiha to'yidan keyin Qurbonbibining ko'zlarida yig'laydigan yosh ham qolmagan edi. Zebining ko'z yoshlari sira tinmadi. Bu orada Saltanatxon ikki marta kelib ketdi. Qumrixon keldi, boshqa o'rtoqlari kelishdi. Har yo'l bilan Zebining ko'nglini olishga, uni yupatishga urindilar, bo'lmadi. Ko'z yoshlari ariqning suvday o'zlari kelib, o'zlari quyilardilar. Ilgariroq kunda 100 marta qizini yupatgan, uning ko'z yoshlarini yenglar bilan artgan ona endi u yoshlarga ko'nikib qolgan, indamasdan o'z ishiga mashg'ul bo'lar, to'y hozirliklarini ko'rardi. Har haftada bir keladigan qo'y, un guruchni tashimoqdan Razzoq sufining qo'llari qabardi. Toza guruchlar bilan burdoq qo'ylarning palovlarini yemoqdan quyuq yog'lar me'dasi go'rdi. Yog'liq qo'llarini arta bermoqdan uning eski bedani maxsusda oynada yaltirab ketdi. Butun bularning orqasida ona bilan bolaning qaynoq ko'z yoshlari quyilardi. Butun bu noz ne'matlar yosh qizning ko'ngil shishasini sindirish bahosiga tushgan edi. Faqat sufi ko'ngildan va uning nozik shishasidan bir narsa anglaydigan odam bo'lmaganligidan bu kattakon ishning oqibatini xayol qilgan vaqtlarida kelasi yilga inshaalloh hadya ketish nasib bo'ladi degan umidlar bilan xursand bo'lardi. Birinchi marta qo'y kelgan kundan beri butunlay esidan og'ib qolgan Qurbonbibi fotiha to'yidan keyin biroz o'ziga kelgan edi. Bora-bora Zebining ko'z yoshlari ham quridi. U ham xuddi suratday jonsizgina sudralib yura boshladi. Burungiday onasining hech bir so'zini qaytarmas, nima desa og'zidan chiqqan hamon bajarardi. Eshxushi o'zida bo'lmagan bu jonsiz suratning yog'ochday qotib qolgan qo'llari va barmoqlari ila ro'zg'or ishlarini yana burungiday puxta bajarishlari onaning qurigan ko'zlarini yana ham yosh bilan to'lg'azib yuborardi. Zebining og'zidan na bir og'iz so'z chiqar, na bir bayt qo'shiq, na bir oh-voh. Bu hol onaning istirobini besh barobar oshirardi. Bu ketishda qizim sho'rlik to'yga yetarmikan, yo'qmikan degan xayollar onaning bag'rini tilardilar. Ishoning chaqirtirib ketgan kunining ertasiga Razzoq sufi uyga qaytib kelganidan keyin qizingni mingboshiga berib keldim, taraddudingni qil degan. Shundan so'ng Qurbonbibi yig'lashga boshlagan. Uni Zebi yupatgan. Shu bilan ish fotiha to'yga borib yetgan edi. Bu orada anchagina vaqt o'tsa ham Qurbonbibi o'z yeridan ilgari rad qilgan mingboshiga keyinchi rozilik berishining sabablarini so'ramadi. Gapning rosti yuragi betlab so'rolmadi. Ilgari Zebi o'z otasidan qanday qo'rqib qochgan bo'lsa, endi Qurbonbibi ham o'z yeridan shuncha o'zini chetga tortardi. Zebining xayriya ahvoli ko'ngliga tashvish solganidan keyin chiday olmadi. Bir kun Zebining yo'q vaqtini topib turib eriga so'z ochdi. Boshim yangib, hech narsa deyolmay yotibman. Ha, nima demoqchisan, fitna? Sufi avvalgiday quruq va sovuq gapirardi. Qurbonbibi xursinganidan biroz yetib nafasi bo'g'ziga tiqilib, gapirolmay turdi. Keyin nafasini biroz o'nglab, yana boyagiday xursinish ovoz bilan bo'lib-bo'lib so'zladi. Bu nima qilganingiz? Bu, ha, nima qilibman, bachchag'ar? Ilgari mingboshi o'lgurga bermayman deb ketib edingiz. Qursayib, maqtanib gapirib edingiz. Benamozga qiz yo'q degan edingiz. Qani u qursayishlar, nima bo'ldi? Tuppa-tuzuk sufi odam bir benamoz, bir bo'zaxo'rga qiz berib o'tiribsiz. Bersam nima bo'pti, bachchag'ar? O'z qizim, o'z qizingiz-ku, tengini topib beringlar. Ishon buvamni iymon qilmaganlarga hayronman. Ha, ha. Shu yerga kelganda Qurbonbibi biroz dadillanib, ovozini ko'tara tushdi. Go'yo Ishon bobo tomonida bo'lib, Razzoq sufiga qarshi chiqajak edi. Ha, ha, endi bildim. Bu gapdan vallohu a'lam. Ishon buvaning xabarlari yo'q. Bo'lmasa sizning u behuda ishingizni qilayotirmas edilar. U yoqda sufa achchig'i kelib, baqirish o'rniga bir narsadan xursand bo'lganday miyig'ida kulib turardi. Qurbonbibi davom etdi. Uning ovozi yana ham ko'tarila tushgan edi. Shoshmang, Ishon buvamga borib dod deyman. Ori roz. Bir bo'lgan ishni endi buzdirish mumkin emas qo'ya, ish qilib sizdan dod deb bir ko'nglimni bo'shatmasam bo'lmaydi. Ey ablah fitna, dedi sufi kulib turib. Esing yo'qligi shuda, shuda ispasliging, shuda xotinliging. Qurbonbibining achchig'i keldi. Ichkiga o'lim, qassobga yo'q. Men o'lolmay garangman, siz hadeb kulasiz. Ha, Ishon buvamga aytolmaymanmi? Ha, ayt, ayt orib, dedi sufi yana kulib turib. Ablahligingni pirimizga ham ko'rsat fitna. Abu aqlli, shoshmang hali. Ishon buvam g'azablangandan keyin esingiz kiradi. Hali yog'liq palovlar bilan emassiz. Sufi kulishdan to'xtab jiddiylashdi. Bas deyman, ahmoq bo'ldi, deb qichqirdi. Hech narsadan xabaring yo'q, qalaqlay berasanmi? Mingboshiga bergin deb qistab turib meni ko'ndirgan Ishon buvamning o'zlari bo'lsa nima deysan? Qurbonbibi ixtiyorsiz. Qo'yola qolay, deb baqirdi. Ishon buvam o'zlari boshmi hali? Qo'y sho'rim qursin. Bechora kampir boshlariga mushlardi. Mushtla boshingni, fitna, dedi sufi yana o'sha jiddiyat bilan. Ko'proq mushtla.
yor endi o'sha ispas boshni. Ikkalasi ham jim bo'lishdi. Sofa hamon o'sha jiddiyat bilan bir nuqtaga tikilgan. Qurbonbibi endi biroz o'zini to'xtata boshlagan edi. U oddiy va tinch ovoz bilan so'radi. Ishonbom qistagan bo'lsalar, qattiq tursangiz bo'lmasmidi? Faqat kampirning bu so'zlarida endi taqdirga tan berish onlari bor edi. Bu uni Sofa ham payqadi. U bugun nechundir biroz yumshara tushgan, xotini oldida o'zini oqlamoqqa tirishganday ko'rinardi. Hovliqman gapirsang chetni, dunyoni buzasan, dedi u. Men ko'p olishdim, benamozga qiz bermayman, dedim. Sen bizning ming yil ibodatimiz va ularning bir kunlik xizmatlari bab-barobar. Ming bosh qancha mo'min musulmonlarning hojatini chiqaradi, qancha ayamzadaning dodiga yetadi, qancha o'g'ri, kisavur, qaroqchining jazosini beradi, qancha nohaq bo'lgan ishlarni haqqi qaror topqizadi. Ibodat ham ibodat, mo'min musulmonga xizmat ham ibodat. Balki bu keyingisi a'lo dedilar. Nima deyin? Nima deb bo'ladi? Men omon bo'lsam, sabodim bo'lmasa, oq-qorani tanimasam, u kishi mulla bo'lsa, zabardast bo'lsa, xudoning buyrug'ini tushunsa, shariatni, tariqatni suvday bilsa, nima deyman? Sufining o'z xotiniga astoydil kuyib yonib, o'z qilmishlaridan buncha duru daroz hisob berib o'tirishi mana shu edi. Buni Qurbonbibi tegishimcha taqdir qila bildi. Eriga issiq nazar bilan qarab, uning ahvoliga endi bir daraja achina boshladi. Shu uchun ancha og'irlik va bosiqlik bilan "Men-ku hech narsa demas edim", dedi u. "Mana bu qizingiz xuddi bir suratga aylanib qoldi, qo'rqib yotibmi? O'rtoqlarini chaqirtiribsizlar, o'yin kulgi qilishsin. U tarafdan men ham to'yini tezlatay, tezroq berib qutulaylik. Saltanatxon o'rtog'ini o'zi ham chaqirmoqchi bo'lib turib edi", dedi kampir. "Siz uyda bo'lganingiz uchun mehxona qolga ketaman, chaqirtiraversin. O'n guruch bo'lsa serob, pul ham bor, orzu havas qilaman desa mana pul, bozordan oldirsin, ko'ngli xohlaganini qilsin". Shu so'zlarni ayta turib yonidan bitta 10 so'mlik yangi qog'oz oldi. Uni barmoqlari orasida urib, shirshiragan ovoz chiqardi. Undan keyin yuzlarida shu choqqacha hech bir ko'rinmagan bolalarcha quvonish bilan kampirga uzatdi. Kampir umrida ko'rmagan o'ntalikning naqshlariga qararkan, shu naqsh singari jonsiz bo'lib qolgan sho'rlik qizini ko'z oldiga keltirdi-da, ko'zlariga ixtiyorsiz yosh olib yubordi. Zebani tushirib kelish uchun shaharga borgan xotinlar, ularning o'z tillari bilan aytsak, qudalar, boshlarida podshohonga o'xshagan eslik va ayyor bir juvon turganiga qaramasdan, negadir kichkina mittini nazardan qochirdilar. Kichkina mitti xon xo'jani yiqitdi, deydi o'zbek maqoli. Qudalar qofilasi, ya'ni karvoni shaharga jo'narkan, umrini sabibini aravadan o'z qo'li bilan tushirib yuborgan va unga qarab, agar to'yda yo to'ydan keyin men sizni uyda ko'rgunday bo'lsam, ming boshi rozxoga aytib alaqtaga jo'natiraman, degan podshohon umrini sabibining qizini yo ko'rmadi, yo ko'rsa ham nazariga ilmadi. Podshohonning qo'ygan qizlari, ya'ni uning o'z odamlari shaharning o'zida yo'lda va har yerda zebi bilan birga bo'lishib, farishta qiyofasidagi shayton kabi uning ichiga kirib, pistoq ta'zimlar va serxushomat gaplar bilan uning ko'nglini ovlab, mingboshi dodxoyga uni isittirarkan, o'zlarining muvaffaqiyatlaridan hech bir shak shubha qilmasdilar. Tezda ularni chaqirib ta'limot berib turgan podshohon o'z odamlarining ma'ruzalarini eshitgandan keyin boz ustiga o'zi ham chimildiq ketiga o'tib, zebi bilan jonajon o'rtoqday gaplashgandan so'ng qizning muqovamatini sindirdim, o'jarligini yengdim, deb o'ylardi. O'ziga ko'p bino qo'yganlarning aldanishi yomon bo'ladi. Ikki qiz va bir juvonning butun mehnatlarini umrini sabidining kichkina mittisi bir necha og'iz gap bilan yuvib tashlashga juda oson muvaffaq bo'ldi. Umrini sabidini ishga solib qo'yib, o'zi allaqaylarda tajangligidan kokilini yulib yurgan sultonxon endi shayton kulishi bilan kulib, qo'li tolgunga chapak chalsa bo'ladi. Uning ko'ngli oltin sevish yo'li bilan bir narsa sezgan bo'lsa, hali ham jirtak chalib kulayotgandir, kim biladi? Shaharda bir necha minut, qishloqda mingboshinikida undan ham ozroq xoli fursat topib, kichkina mitti zebiya aytiladigan hamma gapni aytib oldi. Mingboshini shunday tasavvur qildiki, endi uning o'rniga kuyov rolida bir dev kirib kelsa, zebi jon derdi. Buning ustiga bechora sultonxonning ma'sum ko'z yoshlari, ikki ittifoqchi, ya'ni Xadijaxon va podshohning ming bir hiylalari ham xotinlar o'zlari xuddi shu shaklda hiyla deb gapiradilar. Yosh va ma'sum bir qizning samimiy tili bilan bir-bir bayon qilindi. Shu uchun
to'yga yaqin va to'y kunlarida o'z o'rtoqlari bilan kulib gaplashgan, Toshxonning odamlariga esa qiyomatlik do'stlarday muomala qilib, ularga g'alaba g'ururini bergan Zebi qishloqqa jo'nar kuni birdaniga o'zgarib, yoniga o'z onasidan boshqa hech kimni kirgizmay, birdaniga burungi quruq surat shakliga kirgach, ittifoqchilar shoshilib qoldilar. Zebi o'zi uchun ajratilgan katta uyga kirib, ipak chimildiqning ketiga o'tgan vaqtida ikkala ittifoqchi to'ychi xotinlarni ham unutib, dasturxon va oshsuv masalalarini ham birovlarga topshirib, o'zlari Boshxonning uyiga chekildilar va bu o'zgarishning sababini tekshirib, chorasini axtarmoqqa boshladilar. Ko'p o'yladilar, ko'p rejalarni chizib ko'rdilar, faqat shu kichkina mitti hech birisining esiga kelmadi. Shu uchun o'zgarishning sababi bilinmadi. Ular bir chora topishdan ham ojiz edilar. Shu qaltis paytda aqllari hech narsani olmasdi. Bir tarafdan kuyovning kirar vaqti yaqin, ikkinchi tarafdan hovli yuzi to'la xotin xalaj, bola chaqa, yetti iqlimdan odam bor, shovqin suron, qiy-chuv, miyayniydi xolos. Bir kuchli ovoz bo'lsa-yu hovliga chiqib o'kirsa va xotin xalaj bir nafasgina jim bo'lsa, bular o'ylab bir fikr chiqarsalar. Holbuki xotin xalajning qiy-chuvi avj oladidir. Shoshmang, nima gap? Dedi birdaniga Boshxon. Darhaqiqat, tashqarida xotin xalajning umumiy xori boshlangan edi. Hovlidagi xotinlar hammasi birdan allanima deb bir so'zni takrorlab shovqin solardilar. Bular ham birin-ketin hovliga chiqishdi. Kichkinagina bir voqea bo'lib o'tgan edi. Zebi gapakonining to'g'risida ochiq deraza yonidagi burchakda chimildiq ketida onasi bilan birga o'tirardi. Uncha besaramjon bo'lgani ham ko'rinmasdi. Hatto xotinlarning qiziqroq gaplarini eshitsa kulib qo'yardi. Hovlida derazaning tagginasida turgan ikkita xotin kim ekanliklari noma'lum. Tik holda o'zaro gaplashib turib, gapni mingboshi Dodxon va Zebi to'g'risiga ko'chirdilar. Zebi ularning suhbatlarini yuragi o'ynab turib tinglar va onasi suhbatga moni bo'lmoq istasa yo'l qo'ymasdi. Ikkala xotin ovozlarini kucha ko'tara tushib, xotinlar qiychuvi orasida suhbatda bemalol davom etardilar. Zebining qulog'i ham go'yo derazaga osilib qoldi. Qizingiz yetilib qoldi, mingboshi Dodxonga bermaysizmi? Dedi ularning bittasi ovozini ko'tara tushib. Yana biri ovozini ancha baland chiqarib bunday dedi. Bu tavakkal adirida odam sonida yo'g'ol inonlar bo'lar emish. Shularga bersam bo'lmaydimi? Zebi oh deb qichqirdi-da onasining quchog'iga yiqildi. Xotinlar chuvlashib chimildiqqa tomon yo'g'ildilar. Voy nima bo'ldi? Voy nima bo'ldi? Voy o'la qolay. Voy sho'rim ovozlari har tarafdan yuksaldi. Chimildiq atrofini qurshab, voy nima bo'ldi degan xotinlar orasida haligi ikkovi ham bor edi. Birozdan so'ng ular ikkovi oradan yo'q bo'lishdi. Ularning kelib kelmaganini hech kim bilmaydi. Shuncha ko'p xotin xalaj orasida ikkita xotinga son bormi? Toshaxon va Xadichaxon voqeani surishtirib qoldilar. Har og'izdan har xil gap chiqardi. Allakim kelinga eshittirib kuyovni yomonladi deganlar bo'ldi. O'z qulog'im bilan eshitdim deganlar bo'ldi. Faqat uyda xotinlar tashqaridagilar gapirdi dedilar. Tashqaridagilar ichkaridagilarni aytadilar. Zebi ko'zlarini mo'ltiratib, qo'li ko'ksida bedarmon yotardi. Og'zini ochib bir so'z demas, savollarga javob bermas, yoniga kirgan enaxonni ham tanimasdi. Rangi paxtadek yoqargan, qovoqlari burishda ushib tushardi. Toshxon Umrinsabibining eshigiga qulf soldirib qo'yib, ittifoqchi bilan yana kengashgani kirdi. Bu safar kengashchida kalta bo'ldi, chunki vaqt nozik, tezroq chora ko'rish lozim. Kuyov kiradigan vaqt bo'lgan edi. Kuyovingizni bugun chekilgizmay tursak, dedi Podshohon. Ertaga Zebixonni aldab suldab yerga solardik. Keyin olib kirib qo'ysak, undan narsini erkak kishi o'zeklab olardi. Av, dedi Xadichaxon. Koshki ertaga narsa bo'lsa kuyovda. Uni so'rasi qo'ya, har qalay ertagacha Xudo podshoh ega. Bugunning maslahatidan keling, haligi maslahatingiz durust. Buguncha tursa tursin, o'lmas. O'lmaydi albatta, peshonasidan ko'rsin. Ishqilib Sultonxonning oshig'i olchi. Nimasini aytasiz? Umrinsa pitni yetkazgandir shu choqqacha. Qo'yadi deysizmi? Erta qachon? Dertak chalyapti desangiz-chi, yashamagir. Ikkalasi ham bir nafas jim qolishdi. Maslahat haligi bo'ldimi? Dedi yana Boshxon. Buguncha kirmay turadimi? Yaxshi maslahat. Boshqa iloji ham yo'q. Ammo u o'jar kuyovni kim ko'ndiradi bunga? Qarat ekansiz, kim ko'ndiradi? Bir yoqib akangiz-da, o'zingizning akangiz. Hammamizning akamiz. Chaqirib ayting bo'lmasa. Yo'q, siz kattasiz, siz ayting. Men yaqin yo'lamayman. Xadichaxon va Yoqubni chaqirib gaplashgani tashqari eshik oldiga chiqdi. Boshxon Zebidan xabar olgani yugurdi. Sultonxon to'yga bir necha kun qolganda onasinikiga ketgan edi. Ketarkan kimdan so'rab ijozat olib ketishini bila olmadi. So'raganda kimdan ham so'raydi? Mingboshining onasi rolida hozir Xadichaxon. Unga kirib yalinandim.
yoki Poshshaxonga ta'zim qilib undan so'ray edimi? Ular nima dedilar? Til uchida boraylanay, o'yurgilay qilsalar ham ko'ngillarda ular o'lganing yaxshi, alam qildimi? Qochging keldimi? Qoch, orqangga qaramay qoch. Kalishingni qo'ltiqlab qoch demaydilarmi? Mingboshidan so'rash kerak edi albatta. Uning yonidan o'tmay bo'lmaydi. U er, er podsho. Xotinning inon ixtiyori o'shaning qo'lida. Faqat shu topda mingboshining ko'ziga oq qoya ko'rinmaydi. Mingbosh shu kunlarda o'z soyasidan ham bexabar. 5-6 oy burun bor edi uning sultonxoni, endi yo'q. 1 yil burun uncha-muncha sultonim deb turardi mingbosh. Tez-tez buning yonida bo'lardi. Bu daryoqqa erta bahorda Zebining qadami tekkandan beri sultonxon butunlay nest-nomut bo'ldi. Kechagi botgan quyoshday unutildi. Paranjisini yopindi. Umansa Bibining dachasi yaqinlashganda birdan to'xtadi va orqasiga qaytib Xadijaxonning uyiga tomon yo'naldi. Men oyimlarnikiga ketyapman. 3-4 kun aylanib ko'nglimni yozib kelay. Xadijaxon hammayni deb qo'ya qolsa nima bo'lardi? Juda chidamay ketsa indamasin edi. Bunga qarab miyig'ida bir kulsinadi. Shu ham e'tibor tortdi. Yo'q. Poshsha afsunchining bu yetma iloni bir marta nishini botirib olmasa bo'ladimi? Voy, bu nima qilganingiz, Sultonxon? Shunday yaxshi to'ylar bo'lyapti. Tili zo'rg'a zo'rg'a qaldirib, to'ygacha kelaman, deya oldi Sultonxon. Umrasa Bibining darchasidan xatlar-xatlamas xo'ngrak otib yig'lab yuborgan edi. U yerda ko'p o'tirmadi. Biroz g'azalchilarni aytib ko'nglini bo'shatgandan keyin kichkina mitadan foydalanish to'g'risida bir ikkita maslahat ko'rsatib, onasinikiga ketdi. Shu bo'yicha to'y kuni ham qaytib turgani yo'q. Yangi kelin kelgan kunning ertasiga xuddi nonushta chog'ida Umrasa Bibi yetib bordi. O'pkasi og'ziga tiqilib, o'lguday xalloslab turib, kutilmagan yutuqlardan gapirdi. Kichkina mitning katta ishlari, ayniqsa deraza oldida tomosha bergan ikki xotinning o'yinlari o'lgan sultonxonni tirgizdi. Uning beholik va uyqusizlikdan yumilgan ko'zlarini qayta boshdan ochirdi. Umrasa Bibining burishgan terili barmoqlarida yangi zuklar yaltiradi. Ikkalasi bir-birini quchoqlab shirin-shirinlash agapotdilar. Yo'q xola, hali erta, erta hali. Nima demoqchisiz, aylanay? Marakani yig'ishtirishga hali vaqt erta. Nima qilaylik, aylanay? Men u ishga qadam bostirishmaydi. Qizim kelib yurib edi, haligi kela xotinning ishidan keyin o'rtadagi eshikka qulf soldilar. Yo'q xola, yo'l topiladi, topish kerak. Xo'p, aylanay, topamiz. Topamiz, topamiz, topamiz. Aqli boshqa joyda bo'lgani holda Sultonxon xarir shu bir so'zni takrorlardi. Birdan so'rab qoldi. Inixon qayerda? Uni kirgizishadimi? U hamma vaqt Zebining yonida. Bo'lmasa o'sha bilan gaplashing. Bugunoq gaplashing. Hozir borib gaplashing. Hozir jo'nayman bo'lmasa. Menga qarang. Ikki qo'li bilan Umrasa Bibining ikki yelkasiga yopishdi. Yuzini uning yuziga yaqin olib bordi. Menga qarang, xolajon. Inixon Zebiga do'st, chinakam do'st. Mingboshiga xotin bo'lishini hech xohlagan emas. Hali ham xohlamaydi. Qo'rqmasdan ochiq gaplashavering. Gapdan gap chiqadi, gapdan maslahat chiqadi. Umrasa Bibi katta ekan belbog'ini o'n guruch bilan to'lg'azib darrov yo'lga chiqdi. Inixonlarnikiga kirib borgan vaqtida inixonlarning butun oilasi yoyilgan qopning tegrasida jugaru qalab o'tirardilar. Aylanay inixon, shoshilib turibman. Sizga ikki og'iz gapim bor edi. Ikkalasi birga hovliga o'tdilar. Ariq bo'yiga turishgan hamon Umrasa Bibi gap boshladi. Zebixonning ahvoli qalay, aylanay? Kimday gapirib bering, hech narsa bilolmay yuragimiz ezilib ketdi. Ko'zimning qorachig'idan yaxshi ko'rardim. Uni yaxshi ko'rmagan kim bor, xolajon? Hamma yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'rish boshqa ekan, u tole boshqa ekan. Nimasini aytasiz, aylanay? Yetti uxlab bir tushga kirmagan kunlarni ko'rdi shurlik. Biroz to'xtaldi. Rumolchasini arqqa solib qo'llangan yuzini bir qur artib oldi. Kuyib ketdim, aylanay. Bir joyda o'tirolmayman. Qizim Bahridan so'rayman. Bir og'iz gapni eplab gapirolmaydi. Kecha kechasi o'sha yerda edi. Shaharga ham birga borib edi. Gap so'rasam xuddi tili yo'q soqovday iy qiladi xolos. Yuragim tars etib yorilganday bo'ldi. Shundan keyin bu yerga chopib keldim, aylanay. Soddiy inixon bu yolg'onlarning hammasiga astoydil ishonadi. Zebixon endi picha durust dedi u. Kecha kechasi kuyov ko'rishga yaqin allakimdan bir yomon gap eshitib, u shoshilmasdan hamma bo'lgan gaplarni aytib berdi. Bu gaplar hammasi Umrasa Bibiga ma'lum bo'lsa-da, eshitmagan odamday durushda voy tavba, voy ola qolay, voy sho'rlik, shunaqami deb turdi. Endi hamma hayron xolajon. Bugun kechasi nima bo'lar ekan? Kuyov kirmay turib, bu shunaqa qiladi. Kuyov kirganda nima bo'lar ekan? Shuni aytaman, aylanay. Men hech chiqqim yo'q o'sha tomonga. Chiqmasak oqibatdan emas. Bizni deb kelib tuzoqqa tushdi sho'rlik. Menga shunday ko'zlarni mo'ltiratib qarasa, yuragim chiq etib ketadi. Rost, aylanay, rost. Hamma deganlaringiz rost. Bu ishni qilgan kundosh o'lgurlar, endi o'zlari ham hayron, yashamagurlar.
Sultonxon bo'lsa u yoqda jirtak chalyapti. Yashamaydi. Azaymxonlarga katta-katta sarf qilyapti deydi. Otasi boy emasmi? Onasida ham bisob katta emish, yashamagurlar. Bir o'ylaganda u bechorada ham ayb yo'q. Rost aytasiz aylanay. Ana u kundoshlarda ham ayb yo'q, albatta aylanay. Kundoshlik o'zi bir balo. Nimasini aytasiz aylanay? Inaxon og'ir bir o'q tortib bo'rnidan turdi. Jindak turib yana chiqib bormasam bo'lmaydi. Yuragim bo'lsa deklamaydi. Bu kecha nima qilamiz? Endi bilmadim. Nima qilardingiz? Dedi umrini sabidiy. To'rt voyga qaramasdan kuyovga qo'shasiz aylanay. Menga qolsa bir umr qo'shmas edim, dedi Inaxon. Yana qaytib joyiga o'tirdi. Umrini sabidiyga bor yo'g'i shu gap kerak edi. Darhol o'rnidan turib ariqning yuziga o'tdi va Inaxonning yon binasiga o'tirdi. Ustozdan olgan ta'limini eslab ikki qo'lini uning yelkasiga qo'ydi va boshini o'z boshiga tomon tortib turib, ko'ziga mahkam tikilgani holda so'radi. Zebaxonga chinakam do'stmisiz? Yo'q, aylanay, xudoyimni o'rtaga qo'yib ayting. Astoydil do'stmisiz? Gumoningiz ham bormi? Jonimni berishgacha bormi? Bo'lmasa, mening gapimga kirib, Zebaxonning qulog'iga sekingina shipshitib qo'ysangiz, har kun yolg'ondan bo'lsa ham bir soat, yarim soat o'zidan ketib tursa. Umrzabibi birdan ovozini pasaytirdi. Bilasizmi, aylanay? Bu kuyov shunday narsaki, har qanday xotin o'zi xohlab borib bo'yniga osilmas. O'zicha hech narsa qilolmaydi. O'zi ham qarib, darmoni ketib qolgan. Nimaga hadeb uylanaverar ekan, hayronman. Pul quturtiradi, dedi Inaxon. Rost aytasiz, aylanay, davlat quturtiradi. Umrzabibi yana ovozini pichirlash darajasiga tushirdi. Bilasizmi, aylanay, qopboshi yetti qiron bilan urushayotgan emish. Hamma fuqarosi qirilib tamom bo'libdi. Yurtida odam qolmabdi. Bugun emas, ertaga mingboshlarning hammasini urushga olib ketarmish. Og'zingizga yo'q, xolajon. Rost gap bu, hakimjon aytibdi. Mingboshning mirzasi emasmi? Til biladi-ku, gazeta o'qiydi. Sizga kim aytdi? Bir joydan eshitib qoldim. Hakimjon borib yuradigan joyda. Siz aylanay, zebinisaga sal uchun chiqarib qo'ysangiz bo'ldi. Uyog'ini o'zi eplay, eslik qiz. Mingboshi urushga ketdimi, hamma qutuladi uning dastidan. Yovlashgan qiron juda katta emish. Indamasdan kelib o'ldiradigan o'q bormish. Osmondan qanot chaqib kelib urarmish. Mingboshingiz o'q tegmasdan turib yiqiladigan odam. Urushga borasan dedimi? Tamom, yuragi yorilib bo'ladi. Ilohim, aytganingiz kelsin, dedi Inaxon. Shu paytda Xolmatning ina deb chaqirgan ovoz eshitildi. Ikkala hamlat o'rnlaridan turib ichkariga tomon yurdilar. Shunday qilib o'sha kechadan boshlab Sepining tutqalog'i har kun namozshom paytida muntazam tutadigan bo'ldi. Razzoq sufining uyidagilar mingboshi degan so'zni unutayozgan edilar. Mingbosh to'g'risidagi dovruq bir xildaydi shamollarday to'satdan kelib qolgan. So'ngra sufining ma'lum so'zlaridan keyin butunlay jimib ketgan edi. Qurbonbibi yana qo'ni qo'shnisidan ish olib, ko'rpa qarish ko'tardi. Sebi bo'lsa, hovuz bo'yiga to'shakkani solib kashkasiga berildi. O'lmasjon har o'tganida deyarlik sufining baland devoriga osilib, xipchin sindiradigan bo'ldi. Endi kashkachi qiz voyula qolay deb ichkariga qochmas. Faqat betiga ro'molini parda qilib, ikki beti chuqday yongan holda kulimsiragan ko'zlari ila haligi pardaning yonidan mo'ralardi. Saraton yaqinlashganga o'xshaydi. Oftob tandirini qizita tushdi. Kechagina ko'klarda qanot qoqib o'ynaydigan, tuganmas lazzat olgan qushlar endi daraxtlarning quyuq ko'lankali shoxlarida o'tirib olib, issiqdan jon saqlaydilar. Ko'cha-ko'yda birorta otliq yo arava o'tguday bo'lsa, dunyo-dunyo chang ko'tariladi. Odamlar jonivorlargina emas, dov-daraxtlar, jonsiz maxluqot ham entikib, bo'g'ilib nafas olgan kabi. Suf ham daydishdan tiyildi. Necha kundan beri suhbatga ham bormaydi. Darpardalarga choyshabdan pardalar to'stirib, uyni qorong'i qildirib, katta yigitchadan boshqa hamma paloslarni oldirib tashlab, qoqlangan yerlarga qalin-qalin suv o'tirib, ertadan kechgacha uydan chiqmaydi. Oldida yaxna choy, yonida yelingich, o'zicha zikr qilgan bo'ladi. Bir qarasangiz, hikmatdan baytlar o'qib, xon-xon yig'laydi. Dam bo'lsa, suhbat xofizlari singari asta-asta xirga oy qiladi. Xonaqodan kechib yuboringiz shekilli, dedi bir kun Qurbonbibi. Valdirama fitna, deb qichqirdi Sofi. So'ngra yana o'z ishiga berildi. Eshon buvam xafa bo'lmaydilarmi? Qanday muridsiz? Dedi yana bir kun Qurbonbibi. Shu issiqda suhbatga hafsala bormi? Qiziq ekansan, dedi Sofi. Bu dafa teskari burilib uyquga ketdi. Allakim ichkari eshik ketidan Sofi, xol Sofi, deb chaqirgan vaqtida Sofi og'ir uyquda. Qurbonbibi esa qavib bo'lgan ko'rpani egasiga topshirmoq uchun qo'shnilarnikiga chiqib ketgan edi.
Bu chaqiriqni hovuz bo'yida o'tirib eshitgan Zebi ro'molini pana qilib eshik oldiga keldi. "Kimsiz? Nima deysiz?" deb so'radi. U yoqdan sodda va biroz tag'alligin quvnoq bir erkak ovozi keldi. "Ha, Arazoq sufining ojizalarimisiz? Qalaysizlar? Eson-omon bormisizlar? Xudoga shukr!" deb qo'ydi Zebi. "Men otangizni aytgani kelib edim. Uxlab yotgan bo'lsa kerak, uyg'otib beraymi, zarurmi?" "Eshon bobom yo'qlatdilar. Uyg'otmasangiz bo'lmaydi. Tez oldingga solib kel," dedilar. "Xo'p, bo'lmasa uyg'otib berayin." Zotan juda sergak uxlayotgan Sufi birinchi chaqiriqdayoq uyqudan uyg'ongan edi. Darpardaning bir qanotini ochib tashqariga uni soldi. "Kim u? Nima deydi?" Elchi Sufining ovozini eshitdi. "Menman, Sufi, menman, Xudoy nazar." Elchining kim ekanini bilganidan keyin Sufining nima uchun kelganini so'rab o'tirmadi. "Shoshmang, bo'lmasa hozir chiqaman," dedi. Apil-tapil hovuz bo'yiga o'tib tahorat yangilay boshladi. Qurbonbibi qo'shnilarnikidan qaytib chiqqan vaqtda Sufi allaqachon ketib bo'lgan. Zebi esa uni yig'ishtirarkan birgina qizil olma uchun davolashib boqqa tushgan yigitcha to'g'risida ashulani dang qo'ygan edi. "Hay, Zebi, otang qani?" "Eshon buvam oldirib ketdilar." Ashulaning bo'lanishini istamagan qiz javobni kalta qilib yana sernasha qo'shig'ini boshladi. Faqat kampir shu topda gapga va gaplashuvga juda qiziqardi. Chunki ko'rpa qaviq uchun bu safar pulni ko'pgina to'laganlar, boz ustiga buncha chiroyli va tekis qavigani uchun uni o'z yuziga maqtaganlar. Ikkinchi tomondan choning bir haftadan beri uyda sasib yotgandan so'ng yana xonaqoyga tomonga yo'l solish kampirning bo'g'ilgan tabini ocha tushgan edi. "Xudo umrlarini bersin, Eshon buvaming buncha yaxshi qilibdilar. Erkak degan hadeb uyda yotaversa sasib ketadi." "Hali ham ko'rpalaridan allaqanday hidlar buruqsaydi," dedi Zebi. "Oftobga olib chiqib yo iloji bo'lsa hovliga o'tib qoq," dedi Qurbonbek 5-6 siyqa tangani qayta sanarkan. "Yaxshi bo'libdi aylanay bolam. Otangning og'ir jussasini Eshon boboday odam ko'tarmasa kim ko'tara oladi?" Biroz jim qolgach eski hasratini boshladi. "Ilohim, qovoqqina suv ichsin uning. Yuragim laxta-laxta qon bo'ldi. Qovog'idan doim qor yog'adi. Vajohati doim qish, doim izg'irin. Yo bir maslahatni aytib bo'ladi. Yo izg'or ishini. Koshki boshqa mo'min musulmonday bir kasb qilib 5-10 tanga topib kelsa. Yo'q, yo'q. O'zi to'y mo'yga borib qornini to'yg'azib kelsa bo'ldi. Boshqa bilan ish yo'q. Uyda xotinim bor, qizim bor. Ular nima yeydi deb o'ylamaydi. Qonaqoning tekin shovlasini yeb yomon o'rganganda mehnat qilib peshona terisini oqizishga endi ko'ngli ulgurolamaydi. Akasi sho'rlik qancha yarimni qishloqqa chiq, birga ishlaylik deb ko'nmadi sira. Mehnatga tobi bormi qalay, och qolsa ham bo'yni ishga yor bermasdan shu bo'yicha o'tib ketaveradi. Tag'in har yil bir qur hajga javdiraganiga kuyaman. Yonida bir chaqasi yo'q, nimaga ishonib bo'lsaydim, har yil bir qur bosh put oladi. Chimagan jo'naydigan kishiday bor puliga un olib, yog' olib, kulchalar yoptiradi. Taraddud etgandan keyin hajga borib qolish ketaveradi-da, yog'liq patalarni xonaqodagi tekinxo'r so'filar yeydi. Ado bo'ldim men bundan. Kuydim men bundan. Qurpa to'shakni hovliga tashib yotgan Zebi bu hazratlarni tinglarkan sho'rlik onaning tog'day bardoshiga qoyil bo'lardi. Onasining juda og'ir yuk ostida entikkanini bilganligidan esini taniganidan beri unga har to'g'rida yordam qilishga tirishib butun ro'zg'or ishini o'zi eplab kelar, onasiga hech bir og'irini tushirmas edi. Zotan bu ro'zg'orni Qurbonbibining qavigan qurpa to'shak va guppilari Zebining chevar qo'llaridan chiqqan chorsifa do'ppilari tebratib kelmaydimi? Peshonamizga bitgan shu bo'lsa qandoq qilaylik, oyi, dedi qiz. Bu vaqtlar ular ikkalasi hovliga yoyilgan palaslarni qoqmoqqa kirishgan edilar. "Albatta bolam, qazoga chora yo'q. Shunday bo'lsa ham ko'ngil to'lib ketganda chidamay gapirasan," dedi. Ikkovi ham jim qolib o'z ishlariga berildilar. Birozdan so'ng kampir kuyinishdan bosilib oddiy ovoz bilan so'radi. "Eshon bobom nimaga chaqirtirdi ekan, kelgan odam aytmadimi?" "Bilmadim, juda zarur shekilli. Oldinga solib olib kel," degan ekanlar. Otam o'zi ham atil-tapil tahorat yangilab chiqib ketdi. "Yaxshi bo'libdi, biror joyda to'y mo'y bordir. Otang kelmasa ham ehtimol bolam qishloq-qishloqqa chiqishadiganlar. Bo'lmasa muncha chetallatib chaqirtirmas edi." "Qishloqqa chiqib ketsa yana yaxshi," dedi Zebi. Shu topda uning yuzlariga quvnoq bir kulish yoyilgan edi. "Saltanatxonni chaqirtiray der edim. Bir kelib o'ynab ketsa yaxshi bo'lar edi." "Mayli, bugun kechgacha otang kelmasa ertaga chaqirtirarsan." Qizning yuziga yoyilgan va borgan sari quyilmoqda bo'lgan quvnoqlik qumga tushgan tomchi kabi birdaniga yo'q bo'ldi. Uning jiddiylashgan ko'zlariga endi tashvish ko'lankalari cho'kkan edi.
na unimiz bor, na guruchimiz. Yana nonqog'iga chaqiramizmi? Dedi qiz. Onaning javobini kutib o'tirmasdan o'rtangan bir ovoz bilan ilova qildi. Yo'qchilikdan qutular kun bormikin? Koyma qizim, dedi ona. O'rtog'ingni quruq jo'natmaysan. Ochsuvning yetkiligini eplaymiz. Zebi ko'zlarini keng ochib qaradi. Rost aytasizmi? Qurbonbibi ro'molining ichidan boyagi tangalarini olib, qiziga uzatarkan avuni qitgan mergan singari ko'ngli sevinch bilan to'lgani qoldi. Mana bolam ko'rpaqavog'dan pul tegdi, dedi. Zebi chuqurni onasining bo'yniga tashladi. Ona uning sochlarini 2-3 marta yumshoq-yumshoq silagandan keyin og'zini o'z sochlarining o'rtasiga qo'ydi. Shunday qilib, ikki alamzada ko'ngil juda qisqa bo'lgan quvonchlarga berildilar. Faqat bu to'rt devor orasiga kiradigan quvonchlari o'tkinchining nazarida bir nafasga kirib chiqadilar. Ularning kirganini zo'rg'a payqaganlar, chiqqanini payqay olmay qoladilar. O'sha to'rt devor ichida tug'ilib o'sgan, o'sha to'rt devorning tun tasarlaridan boshqa hech narsa ko'rmagan va unga ko'nikib qolgan bechoralar o'z hollarining muncha fojialarini payqay olarmidilar? Har qanday quvonchni o'zlarining o'sha tol dunyolardan axtarmoqqa majbur bo'lgan sho'rliklar tashqaridan adashib kirib qolgan oriyat quvonchlariga ishonib ko'ngil qo'yarmidilar? Odatda xufton o'tar o'tmas yotog'iga kirib ilk sahar uyqudan uyg'onadigan Zebi otasining kelish kelmasini bilib shundan keyin xotirjam uxlamoq uchun anchagacha onasi bilan gaplashib o'tirdi. Ular ikkalasi topgan tutgan gaplarini bir birlariga aytishib uch choynak choyni tamomladilar. Butun el bir uyqu nurib bo'lganda ham sufidan darak bo'lmaganidan keyin ona bolaning ishon bobo bilan birga biror joyga ketganiga hukm qildilar. Zebi ertaga o'rtoq jonini chaqirtiradigan bo'lib shirin xayollar bilan uyquga ketdi. Bir tomondan juda kech yotib, ikkinchi tomondan nihoyat darajada totli tushlar bilan ko'p rohat uxlaganligidan o'yirtasi kuni odatdagidan ancha kech uyg'ondi. Uyqudan ko'zini ochib, tevarak atrofga qaragach, tashqari eshikning karrakday ochilib turganiga ko'zi tushdi. Demak, sufa qaytgan edi. O'zining bu qadar qattiq uxlaganiga hayron bo'ldi. Otasi odatda darvozani juda qattiq taraqlatardi. Ichkaridan labbay deb javob berilgandan keyin, to'g'ri chiqib darvozani ochmaguncha bachaxil sufu dardosh qilolmas. Qo'lidagi tayoq bilan zo'r berib darvozani savardi. Demak, butun shu taraf turuqni eshitmagan Zebaning o'lguday qotib uxlagani ma'lum bo'lardi. Endi Saldaranxonni chaqirish havasi yillarga uchdi. Endi yana haftalarcha sufning boshi uchdagi uydagi issiqdan ko'tarilmaydi. Endi yana qanchagacha yosh qizning guldek umri hovuz bo'yida igna sanchib o'tadi. O'rnidan turib, bet ko'zini yuvdi. O'choqqa o't yoqib choy ishnib qo'ydi. So'ng tashqari eshikni yopib qo'yib, sekingina uy tomonga bordi. Bir juft darvoza yopiq bo'lganidan uyning ichi biroz qorong'u edi. Astagina quloq berdi. Birovning xursinib yig'lagani eshitilardi. Yana ham qunt qilib tingladi. Yig'lagan onasi edi. Ko'ngli shuv etib ketdi. Bir o'zidan so'ng sofining g'udurlagani eshitildi. Xotin kishini yig'lashga haq qilgan xudo. Yig'layver. Shundan so'ng uy ichida og'ir bir jimlik cho'kdi. Qurbonbibining yig'isi xursinish darajasiga tushib qoldi. Keyincha u ham jimib ketdi. Uzoq jimlikdan so'ng sofining og'ir bir tomoq qilgani eshitildi. So'ngra u odatdagi amirona ovoz bilan qani bo'l choyingni ber dedi. Kampir ezilib muloyimlashgan ovoz bilan shu yerga beraymi yo eshikka chiqasizmi deb so'radi. Sof yana o'sha dag'al ovoz bilan dam uyda nima bor deb qichqirdi. Onasi tashqariga chiqqach Zebi borib uning bo'yniga osildi. Qurbonbibining ko'zlari qizarib quloqlari ko'kargan edi. Nimaga yig'ladingiz oyi deb so'radi Zebi. Onasi darhol javob bermasdan biroz o'ylanib turgach hech deb qo'ydi. Javobning birdaniga berilmagani, so'ngra bu hech degan ma'nosiz javob Zebining tashvishga tushgan ko'nglini battar tashvishlantirdi. U nima deganingiz? Bekorga yig'laydimi kishi? Dedi u. Qurbonbibi yana jim qoldi. Oyi, bir yomon gap borga o'xshaydi, mendan yashirib yotirsiz, dedi Zebi. Uning ko'nglidagi tashvish endi tilga, ovoziga o'tgan edi. Ona endi bu safar bolasini qondirgunday javob bermoqqa majbur bo'lganini payqadi. Faqat nima deyishini bilmas edi. So'rab nima qilasan bolam, otangning fe'lini bilasan-ku, bekordan bekorga meni g'azablab o'tiribdi. Nima deydi axir, nima deydi, boshimni olib bir yerga ketaman deydi, to'ydim senlardan deydi. Zebi onasining bu gaplariga ishonib ko'ngli ancha tinchigan bo'lsa-da, onaning o'zi o'z og'zidan chiqqan bu yolg'onlarga ishonolmas, o'zim ishonmagan narsaga qizim bechorani qanday ishontiraman deb o'ylardi. Odamning shunaqa xulqi bor, dedi Zebi. Ba'zi-ba'zida fe'li aynisa ketamanga tushadi, qo'ying, xafa bo'lmang. Ertindan bosilib qoladi. Ilgari qilmagan bo'lsa-da, Zebining bu muhokamasi onaning ko'nglini darrov tinchitdi. Qizining bu so'zlarida va u so'zlarni aytgan vaqtidagi ovozida yosh bolalarda bo'ladigan bir soddalik ko'rinadi. Qiz bechora hali ko'p sodda.
Bu onasining og'zidan nima chiqsa darrov ishlamadi. Faqat ona bechora o'z qizini qanchagacha aldab yura oladi. Qizning bu soddaligi qanchagacha davom etadi. Bu aldashlar ertangdan ochiq haqiqatlar qoshida kilparchin bo'lib sinmaydimi? U vaqtda aldamoq uchun so'z topiladimi? Yosh qizning qarz tayyorlashi mumkin bo'lgan ko'ngil shishasini yamash uchun onaning tadbir sandig'ida hech narsa topiladimi? Sotda qiz til uchida aytilgan bir ikki og'iz gap bilan tinchlanib, so'riga joy qilgali chiqqan vaqtida ayvonning bir chekkasida o'rnidan jilolmay qolgan onaning ko'nglida shu tashvish va shu andishalar aylanardi. Keyincha qizning tamom tinchlanganini ko'rgach, Qurbonbegi ham istiroflardan yengillanganday bo'ldi. So'riga kelib tayyor dasturxonga o'tirgach, Zebining peshonasidan o'pib qo'ydi. Otasini nonushtaga chaqirmoq uchun kirgan Zebiga Rabiq sufi nimagadir choyingni hovliga chiqib ich deb buyurdi. Bu buyruqqa na ona e'tiroz qildi va na qiz. Ayniqsa Zebi butun bu narsalarni otasining fe'laymaganidan ko'rardi. Onasining ko'zlarida shuncha istirozlar qaynab turgan holda yosh qizning sodda ko'ngli ularni ko'rolmas edi. Onaning ko'ngli sir berkitish orqasida g'ashdan yorilaydiganda qizning ko'nglidan bo'lmas jonni dan saltaran xonni erkalatib qo'yardi. Hovuz bo'yida yana o'sha qo'shiq, yana o'sha yoqimli ovoz suvlarning jimjimasi ustida yo'rg'alardi. Yana o'sha kashtalarning, yana o'sha kular yuzli ipaklari ilang bilan chiziq ustidan borib kungiralarning shakani qag'artirardi. Yana o'sha devordan, yana o'sha o'rgach bola moralab yosh qizning mungli qo'shig'ini bo'lardi. Bir kun ertalab ikki qo'l bilan bir arava o'ngiruch kelib kirgandan keyin onasining andishali ko'zlariga qaramasdan oqtinoq ko'ngli ko'z yoshlarining ma'nosiga tushundi. Yosh qizning ko'ngil shishasiga bir tosh kelib tekkan kabi bo'ldi. Nonushtadan keyin qo'ylar kelgan bo'lsa tushga yetmasdan oq qassob tayyor bo'ldi. Farazov so'z etagini beliga qistirib, yenglarini shumarib tashqariga jomlarni, savatlarni tashimoqqa boshladi. Qo'ylarning qop-qora qonlari yerlarini bo'yamasdan turib, tashqari tomondan xursand ovozlarning "To'y qulluq bo'lsin, so'fi, juda soz bo'libdi. Bunday davlatni kam bandasiga beradi xudo" degan xushomadlari ko'tarildi. Endi onaga qo'shilib qiz yig'lar, qizga qo'shilib ona yig'lardi. Ularning yig'lari kuchaygan sari tashqari tomondan kelayotgan xushomadlar ham kuchayar. Butun mahalla ko'y Razoq so'fining baxtini olqishlab chapakchalardi.